Shahlo, qara, hamma yoq yoyilib yotibdi. Bu kelin shaltoq kelin, hech qayerda yig'maydi. Qaragin, man senga dumaloqcha qilib jo'nataman, mana, ko'rgin. Oyijon, charchamayapsizmi? Ha, yo'q, charchamayapman. Bola uxladi. Hamyon. Ha, yaxshi, yig'a qoling. Xo'p, bo'ladi. Ay, Shahlo, yaxshimisan, yaxshi yuribsanmi? Ha, nima yeding kechqurungi ovqat yedingmi? Ha, voy, bizadachi biram bir yuvindiga o'xshagan sho'rva qilibdi, biram bemizadan besh battar. Shu shaltoq kelindek judayam-de. Oyijon. Ha. Shirinlik pishirdim, olib kelaymi? Yemayman shirinlik. Endi shirinlik yeysizmi deb kelibdi-de, man shirinlik o'lgur yemasam biladi-ku yemasligimni, de bahona qiladi de bu de. Kompot Ha. bor edi, behalik, olib kelaymi? Ichmayman, сахар im bor. Сахар ingiz yo'q edi, oyijon. Endi bor. Endi kompot deb kelibdi de, voy, gapni gapga qo'shmaydi de shu kelin de, voy. Oyijon, haligi. Shahlo, bu kelinimchi eri kelishiga har xil pijamalarni kiyib chiqadi. Qayerdan olarkin bunaqa pijamalarni, ya? Oyijon. Voy, biridan biri chiroyli. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha. Sizgachi? Hozir qilib boraman a. Sizga rosa chiroyli pijamalar olib keldim, oyijon, qarang. Voy, mangami? Ha, sizga. Oling, rosa chiroyli hammasi. Yaxshi, manga pijama bering de, chiroyli chiroyli qimmat qimmat atirlarni o'zingiz seping, gulkurashini qarang. Voy, oyijon, mana sizga ham feromonlardan, atirlardan olib keldim. O'zingizni вкус ingizga qarab xohlaganingizni sepaverasiz, oyijon, hammasidan Qani? bor sizga. Voy, bu bo'lamni topganini shunga sarflayapsizmi? Rosa qimmatga olgandirsiz shuncha narsani. Yo'q, oyijon, Husnadachi hozir aksiya ketyapti, insof bilan narxlar qo'yilgan. Feromonlarni ham, pijamalarni ham eng yaxshi narxlarga olsangiz bo'ladi. Shahlo, voy, mani kelinim tilla, tilla, hech qayerda yo'q, hech kimda yo'q bunaqa kelin.